Yaxshimisiz? Ha. Dadangiz bilan ayiz to'yi bo'layotganda qayerda edingiz siz? Uyda. Uydamidingiz? Nima qilyotgandingiz? O'ynab o'tiruvdim. O'ynab o'tiruvdingizmi? Kim bilan? Ukam bilan. Qayerda edingiz? Mana yuqorida edim. Bu ancha katta bo'lib qolganda biladi, aqli yetadi. Qornida. Qornida nima qilyotgandingiz? O'ynatuvdim. Kim bilan? O'zim. To'yga bormaganmisiz yo borganmisiz to'yga? Borganman. Borganmisiz? Qanaqa kiyimda bordingiz? Ko'ylak bilan burik. Ko'ylak bilan burik. Kim olib bordi sizni to'yga? Onam, keyin dadam bilan dadam, man, onam. Osmonda. Nima qilyotgandingiz? Uxlayot edim. Sizchi? Man osmonda o'ynayot edim. Nimaga sizlarni olib bormagan to'yga? Mani olib borgan. Borganmisiz? Qanaqa kiyimda borgansiz? Dadam to'yga borganmisan? Yo'q, bormaganman. To'yga borganmisiz, bormaganmisiz? Yo'q. Bormaganmisiz? Sizni olib bormaganmi? Nimaga? Bilmayman. Qayerda bo'lgansiz? Uyda. Kim bilan edingiz? Akam bilan. Nima qilyotgandingiz? O'ynadik. Qanaqa o'yin o'ynadingizlar? Yashamachilik. Rahmat, charchamang.